kuni kecha xurramlik bilan nishonlangan jurnalistlarning kasb bayrami. Bag'oyat ko'tarinki tadbirlar, tilakbozliklar, ayrim hatto o'zim hurmat qiladigan qismatdoshlarimning yog'liq ulufa va sersilov bazmlar aro qatnab kovushir tilganini ko'rib, kuzatib bir xotira yodga keldi. Adashmasam, 2000-yillar o'rtalari. Xuddi shunday ayyom kunlar edi. Katta dargohda ishlaymiz. Bayram davlat rahbarining tabrigisiz o'tmasligi ayon. Tepadagi taomil shundoq ediki, 3-4 qog'ozlik matn avvaldan tayyorlanib, bayramdan bir kun oldin imzo chektirilib, o'qimoqqa tayyor qilib qo'yilmog'i kerak edi. Chunki u bayram chog'i izdihom aro g'oyat ko'tarinki bir kayfiyat va qiroat ila o'qib berilishi. Kim o'qib berishini ham shaxsan o'zlari belgilab berardilar. Yozilmagan qoidaga aylanganiga ancha bo'lib ulgurgandi. Hozir qanday bilmayman-u, ammo o'sha kezlar oqsoqolning nutqi bayram tabriklari biz emas, sarmunshi bosh bo'lgan xizmat tomonidan yozilar. Biz matbuot xizmatidagilar bu yumushga ahyon-ahyonda lozim topilgandagina jalb etilardik. Vaqtida taxt qilib qo'yishga ulgurishmaganmi yoki boshqa vajdanmi, nimayam bo'ldi-yu, o'sha kuni bu yumush devondagi bizning bo'linma zimmasiga tushdi. Tushgandaki, mahobat qilayotganlarimning sababi bor. Tasavvur etingkim, sobiq Hamza teatri binosi jurnalistlaru ko'ngil xushlashga jalb etilgan yallachilar bilan liq to'lgan. Barcha bosh qutlovni kutib turibdi. Tabrikka esa qarangki, hali imzo ham chekilmagan. Ikki oyoqlari bir etikka tiqilgan mas'ullar mening bevosita rahbarim bo'lmish, o'sha chog'larda kattaning ko'ngliga yo'l topa olish bilan mashhur shaxsning yoniga kelishdi. U esa ne sababdandir, sababini hali ham bilmayman. Birga kirasan deb meni ham qavatiga qo'shib oldi. Ikki yorti bir butun, 3-4 varaq qoralamani qo'ltiqlab, uzun qisqa bo'lib qabuli oliyga kirib bordik. Oqsoqol, ya'ni prezident Islom Karimov tabrik loyihasini olib, qaragan odamning yuragi tovoniga tushar darajada jiddiylik bilan tuzata ketdi. O'zi ham varaqning bo'yalib tuzatilmagan sog' joyi qolmadi. Ichimda bu-ku bir tabrik ekan. Quloch-quloch nutqlarni yozadigan odamning joniga to'zim bersin deyman. Xullas, haligi yozganlarimiz o'tmadi. Yozib berilgan va aytilgan jumlalarni qo'shib, bos qayta olib kirdik. Buni ham taqdiri o'shandoq kechmasin deya yurak hovuchlab turibmiz. Liq to'la bir teatr mardum shu tabrikinani kutib turibdi, tezlating. Bu yerda ne deb yozilganning farqi yo'q. Majlis ahli bari bir uni tik oyoqda, davomli va guldiroz qarsaklar bilan kutib oladi deb yurt rahbariga aytuvchi mard qani deng. Bu safar imzo qo'yguvchi odam: "Sen ovoz chiqarib o'qichi, qandoq chiqibdi ekan?" deb kaminaga matnni tutqazdi. Televizorda ham chiqib turishimizdan xabari bor edi shekilli, rahmatlining. Tasavvurimda shu narsani kutib turgan yuzlab odam qarshimda sinovchan, vujudingni bamisli rentgendan o'tkazgudek nigoh. Shu payt yalt etib miyamga bir gap. Ochig'ini aytaversam, kichik bir hiyla kelib qolsa deng. Yurtboshi o'sha kezlarda televideniyaning peshqadam suxandonlaridan biri, ardoqli san'atkor marhum Mirzohid Rahimovni o'ta qadrlar, tabrigu farmonlarini ham qora qosh o'qsin, tinglovchiga o'sha yaxshi yetkazib beradi deb amr berishni eshitgan edim. Qarangki, gap-gashtaklar u torroq davralarda yaqinlar oldida mashhur odamning ovoziga taqlid qilish hunarim ham bor edi. O'zimcha, shoshma, ezgulik yo'lida
bir artistlik qilsam qilibman-da deya tavakkal qilib, tabrik matnini yarim ovozimda, yarim Mirzohid akaning ohangida o'qiy ketdim. To'liq taqlid qilsam, bilinib qolib, rasvoyim chiqishi turgan gap edi. Lekin azbaroyi vaziyatdan chiqish uchun qilganim shu maynavozchilikni o'ylasam, hali hanuz qo'rqib ketaman. Varoqning yarimlariga kelgach, qo'rqa-pisa ko'z qirim bilan eshitguvchi odam, ya'ni Islom Karimovga qarasam, "O'qiyver bolam, o'qiyver" degan daldan eshitdim. Qanot bog'lab, qolganini ham shu taqlid sharillatib o'qib berdik. Har tugul tadbir ish berdi shekilli, bu gal tabrikka imzo chekildi. Tashqariga chiqqach, bevosita rahbari menga qarata, "Ha, mashinnik, tekstni anavi diktorning ovozida o'qidinga, san ham balodik puxta ekansan" deganidan bildimki, buni u ham sezibdi. Lekin muhimi natija emasmi? Unga ham shundoq dedim. Ammo ming taassufki, ulib tirilib qilgan toat ibodatlarimiz ham hiyla ham uncha ish bermadi. To'g'rirog'i, hammasi risoladagidek ketayotgandi. Faqat rahbar bilan xayrlashib chiqayotganimda mening boshlig'im o'sha paytdagi matbuot kotibining "Islom aka, tadbir o'tib bo'ldi endi" degani hamma ishni buzib qo'ydi. O'zi ham-ku eshitadiganini eshitdi. Yuqoridagilardan aytmoqchi bo'lganim shuki, biz bugun qo'rquvda yashaganmiz deya ko'pincha malomat qilguvchi o'sha zamonda ham jurnalistika, so'z erkinligi masalasiga shunchaki qo'l uchida qaralgan emas. Basharti o'shandoq bo'lganida anchayni lutf o'rnida qabul qilinadigan tabrikka bu darajada e'tibor qilinmasdi. Hamma gap niyatning astoydir ekaniyu, o'sha niyatni amalga oshiruvchi o'rtadagi mas'ullarning xohishida. Darvoqa, kaminaning boshiga tushgan talay ko'rguliklar ham aynan shu voqeadan keyin boshlangan. Chunki kattadan o'z xodimi oldida qattiq dakki eshitish, kattaning esa o'lganning ustiga tepgandek qilib o'sha zumrashaga bolamlab turishi kimga yoqqan o'zi? "Tabrik yozmaylar, ketay" deganman. Komiljon Shamsiddinov, jurnalist.